Zarkenliklar qayda yo'q, zarkenliklar oyda yo'q. Chunki oyda hayot yo'q. Futbol muxlislari diqqatiga Xalq liga, xalq o'ynaydi, xalq tomosha qiladi shiori ostida havaskor futbol shoui birinchi turnirimga start beraman. Turnirdagi jamoalarni tanishtirishdan avval homiylarni aytib o'tay. Toshloq Fa Plus muzqaymoqlar kompaniyasi, barchamizga tanish bo'lgan terma jamoamiz yetakchisi Otabek Shukurov asos solgan Maxito Gold suvlari, Farg'ona Orzu gilam yuvish shoxobchasi, Zarken Yek gilamlar do'koni va bundan tashqari Toshloq iPhone Uz va Sotka Uz telefon do'koni hamkorlikda juda ham katta futbol shouimizga start beramiz. Ana endi turnirdagi jamoalarni tanishtirib o'taman. Zarken, Yakkatut, Navbahor, Qumariq, Asilobod, Yangiyo'l, Yuqori, Do'stlik, Turvat mahallalar o'rtasida chempionlik jangi bo'ladi. Turnir 22-yanvar kuni start oladi. Musofirda turib bizni kuzatayotgan futbol muxlislari turnirdagi barcha o'yinlarni Xalq ligasi YouTube kanalimizda ko'rish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari turnirdagi jamoalar Instagram shabakasida joylashgan Telegram kanalida ro'yxatdan o'tadi. Ma'lumot uchun quyidagi nomerlarga bog'lanishingiz mumkin. Bu videoda havaskor futbolga qiziqqan yaqin do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Zarkenliklar qayda yo'q, zarkenliklar oyda yo'q. Chunki oyda hayot yo'q. Olg'a, zarkenliklar!